Respublikamizning maxsus komissiyasi qaroriga asosan O'zbekiston bo'ylab 25-26 iyul kunlari avtotransportlar to'liq cheklangan. Bundan tashqari maxsus stikerga ega bo'lgan va maxsus ruxsatnoma talab etilmaydigan avtotransportlarga ruxsat etilgan. Fuqarolarimiz karantin qoidalariga to'liq amal qilgan holda o'zi va yaqinlarini o'ylagan holda uyda o'tiribdi. Ko'rib turganingizdek, Andijon shahrida maqsadsiz, bemaqsad yurgan avtotransportlar va fuqarolarimiz yo'q. Fuqarolardan iltimos qilib qolamizki, karantin qoidalariga to'liq amal qilishlarini va o'zi va yon atrofdagi qarindosh urug'larini o'ylashni tavsiya etamiz. Bundan keyin ham har kunlik karantin qoidalariga to'liq amal qilishi so'rab qolamiz. O'zingizlarni o'zingizlar asringlar, oilangizni, bola chaqalaringizni o'ylanglar, uyda o'tiringlar, karantin qoidalariga amal qilinglar, bemaqsad ko'chada yurmanglar.